Aka, bundan ham arzon joyi ko'rsataman. Xohlasangiz olib boraman. Pul bor keldilar. Yo'q. E, xormanglar, xormanglar. Bismillah. Qalaysan? Yaxshimisan? Aka, yaxshimisiz? Ukam, yaxshimisan? Charchamayapsizmi? Ustidagini qara. Moro bo'lsin, zo'ru. Voy bu, ustingdagi ja boshqacha-yu. Ey, sekin. Ha, xo'p, xo'p. 3000 dollarga oldim. Italiyadan keldi, qalay? Под zakazmi? Под zakaz, bilasan u. Bunaqasidan bittami deyman. Aka, Yer planetasida bitta. Oladi. Havas qildim lekin. O'zi ham siz olmoqchi bo'lsangiz, bir yil ishlasangiz ham yetmasa kerak, aka. Nima deding? Shunaqa qimmat narsami bu? Qimmat. Lekin bundan ham qimmati bor, bilasan? Xo'sh. Lekin uncha munchasi kiyolmaydi uni. Og'ayni, mani qurbim yetadi. Qurbing yetmaydi. Сомневаться qolsam, Sani gapiga javob beradigan mujiksan deb eshitganman. Shunaqamisan? Shunaqa. O'sha libosni ko'rsataman. Olib kiyishga qurbing yetadimi? Javob. Ko'rsat bo'ldi. Javob, a? Javob olaman. Sizlar guvohsizlar. Beshon. Hozir ko'rsataman. Yur. Okey, hozir kelamiz. Mayli. Mayli. Bu yog'i endi jiddiylashib ketdimi deyman. Ha, o'zidan ketib qolibdi bu bola. Xo'p, shu 200 minglik bo'limingizda nechta kurtka bor? 1000 ta plyus minus bilan. Kurtkalarni hammasini hisoblab bering. 200 million bo'ladi. Boy aka, 200 millionni sanang. Nimaga? 1000 ta kurtka olamiz. Tushunmadim. Qanaqa 1000 ta kurtka? Boya hammani oldida gapimga javob beraman, olaman degan sanmiding? Olasanmi yo'qmi? Olaman, xo'p, keyinchi. Yasha. Ko'ki, ertadan boshlab mana shu 200 minglik kurtkalaringizni hammasini hadyaga tarqatamiz. Ey, kimga hadya? Jinnimisan? Men nima 1000 ta odamga kurtka olib beramanmi? Kelishib olinglar. Gap bo'lishi mumkin emas. Libosing rostdan ham zo'r. Lekin men aytgan libosni etdimi kiyolmaysan deb. Menga qara og'ayni, nima qilasan boshni qotirib? 1000 ta 2000 ta kurtka deysan. Qani o'sha kiyim ko'rsat. Olaman, kiyaman. Qanaqa kiyim o'zi u? Saxiylik libosi bu. Ustingdagi libosi sanga o'xshagan puli bor odam ola oladi. Lekin saxiylik libosini har kim ham kiya olmaydi. Kiyma demayman, kiy o'rtoq. Bundan ham qimmatini kiy. Lekin ora-orada saxiylik ham qilib turish kerak. Ko'ki, ming bor uzr. Saxiylik libosini egasini topdim deb o'yladim. Adashgan ekanman. Yana ko'rishguncha. Xush kelibsizlar.